Navbatdagi savol. Ustoz, har bir ishning boshlanishida musibatlarga duch kelib, sabr qilganlarga o'zgacha ajr savob beriladi deb eshitganman. Hozirda kundoshlikka Alloh uchun sabr qilayotgan ayollarga alohida ajr beriladimi yoki kundoshlik oddiy holga aylanib bo'ldimi? Masalan, ochiq-sochiq jamiyatlarda dastlab hijobga kirgan va har xil dashnom va tazyiqlarga sabr qilgan ayollarga yoki dastlab biron bid'atga qarshi kurashgan va bu yo'lda sabr qilganlarga keyingilarga nisbatan alohida ajr savob bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Albatta bu qoida to'g'ri, ya'ni birinchi bo'lgan birinchi qilgan odamlarga al-fazlul sabiq deganday, birinchi qilgan odamga fazil bor baribir. Bu azimat bo'lgan paytda, qiyinchilik bo'lgan paytda, inson qiyin paytda bajarish og'ir narsa. Qiyinchilik paytda, shu paytda sabot bilan turib bergan odamlarga ajr katta bo'ladi. Va undan keyingi qilganlarga ham Alloh taolo aytgani kabi va kullu va'dallohu al-husna, hammasiga Alloh taolo yaxshilikni mukofotni va'da bergan. Endi hozir qoida to'g'ri, mana shu qoida o'zi tushunarli narsa hammamiz uchun. Ya'ni birinchi boshlagan odamlarga, qiyinchilik paytida qilgan odamlarga ajr savob ko'p bo'ladi. Bunda gap so'z yo'q. Hozir endi aynan masalada uylanishdagi holatda ayollar masalan kundoshlik masalasiga chidab bersa ajr bo'lishi unaqangi holat tugab ketdimi yo odat tusiga kirib qoldimi deb aytsangiz, bilmadim. Endi bu narsa hali tugab bitganga o'xshamaydi. Hali o'sha azimat holatida davom etayotgan bu ko'rinadi. Chunki bu masalada juda ham jiddiy bir nimalar tortishuvlar, hali kelishmovchiliklar, o'rganmaydigan holatlar juda ham ko'p. Nima bo'lganda ham biz uchun, hammamiz uchun bitta qoida shuki, Alloh taolo aytgandek, "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yarah." Kim zarra misqolchalik yaxshilik qilsa, ko'radi. Kim zarra misqolchalik yomonlik qilsa, uni ham jazosini topadi. Ana shuning uchun inson yaxshilik qilaverish kerak. Ayollar uchun bu katta sinov bo'lgan narsa, eri masalan ustiga boshqa ayol olib uylansa, o'shanda eriga yordamchi bo'lishi, yonida turib berishi, Alloh uchun sabr qilishi bu juda katta baraka eshigi bo'ladi bu. Buni orqasidan juda katta barakalar bo'ladi. To'g'anoq bo'lib turib, bu sunnatga qarshilik qilib olib turib, bitta men bo'laman bu yerda deyishi qayerda-yu? Yo'q deb o'sha borini baham ko'rib, mana bu yerdanki boshqa beva ayollar ham ularda ham boshida eri bo'lsin deb ularga ham baham ko'rish qayerda? Uylansa meni erimdan boshqa er qurib ketdimi deydida boshqa ayollar. Hamma ayol unday desa kim uylanadi bu bevalarga? O'zi umuman statistika bo'yicha ayollarning soni ko'p. Ayollarning soni bu hamma joyda tan olinadigan narsa. Bitta ayol bilan bitta erkak hayot qurib, qarib, ikkozi shunday o'tib ketsa, qolgan ayollarni kim oladi endi bu yerda? Baribir o'sha o'z-o'zidan ayollar ko'p bo'lgandan keyin uylanish kerak bo'ladi. Alloh taolo buni shariat qildi. Keyin yana bitta narsaki, bu narsa uylanish rahmatmi? Shariat rahmatmi? Albatta rahmat. Shariatda hamma narsasi rahmatmi? Yo ichida ba'zi bir zulm bo'lgan, xato bo'lgan, to'g'ri kelmayotgan joylari ham bormi? Mana shu savolga avval javob topib olish kerak. Yo bu albatta yo rahmat, hammasi to'g'ri deydi. Mu'min odam agar shunday demasa mu'min bo'lmaydi, kofir bo'ladi. O'sha joyda kofir bo'ladi odam. Shariatda zulm bor desa bo'ldi, bu odam o'sha joyda dindan chiqadi. Shariatda hammasi adolat, hammasi rahmat. O'shanday bo'lgandan keyin shariatda bor bo'lgan narsani qilayotgan bo'lsa, demak bu rahmat, bu baxt saodatlikni eshigi degani bu. O'shanga agar qalbini ochib, eriga yordamchi bo'lib Alloh uchun turib bersa, bu narsa ayol uchun juda ham katta Allohga yo'liqqan paytda bir nimadir inson bir o'zi uchun hayotida bir katta ish qildim deydigan bir holat bo'lishi kerak-ku masalan. Qancha-qancha bevalar bor, yetimlari bor bo'lgan bevalar bor. O'sha yetimlariga qara, masalan, eriga aytsaki, bo'ldi, mana shu uylaningda o'sha yetimlariga qaray, menga ham ajr bo'lsin. Bu qayerda-yu endi? Yo'q, uni u yoqdan bu yoqqa solib, erga sirab ketgan, erga tekis kelib ketgan degan gaplarni gapiradi ayollar, eshitib qolamiz. A bu er sirab ketgan ayol erga tegadimi? Bo'lmasa o'zi ham eriga tegganku masalan. Er siragandan tekkan deyilmaydi-ku. Bu narsa Allohning qonuni bu. Ayol erkak bo'lib yashash Allohning qonuni. Alloh taolo aytgani kabi fankihu ma tobalakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba'. Ayollardan 2ta, 3ta, 4ta xotin olinglar degan. Agar zulm qilishdan qo'rqsanglar, adolat qilishdan qilolmasdan qo'rqsanglaring, bittaga kifoyalaninglar degan. Demak, o'zi aslida mana shu 2ta, 3ta, 4ta xotin olish bor bo'lgan narsa. Bu Rasulullohning sunnatidan bor. Rasulullohning bir vaqtda 9ta xotinlari bor edi.
bir vaqtda sahobalarni aksari deyarli ba'zi ulamolar aytadiki, hammasida bitta xotinlik sahobiy bo'lmagan deydi. Hammalarda ya'ni 2 ta, 3 talab, 4 talab xotini bo'lgan. Bu narsa haligacha bizga urfimiz bizda shunday bo'lib kelgan. Masalan, mana o'rislar bostirib kirishdan oldingacha bizda bu narsa juda ham normal holat, juda bir oddiy holat bo'lgan. Keyin o'rislar kirgandan keyin bu narsa tushunchalar o'zgarib ketdi. Yo'q, bitta mana yashadingmi, o'sha bilan yasha, bir ya'ni tartiblik odam degani boshqa ayollarga qiyo boqmaydigan, boshqa uylanmaydigan odam deb tushuntirildi. Aslida bu narsa inson fitratiga to'g'ri kelmayotgan narsa. O'shanda degan odamlarni o'zlari noshariy yuradi, ayollarga nimalarga zino qilib boshqa joylarga borib yuradi masalan. Insof bilan agar mard bo'lib aytsin, agar erkak kishi qani nimalar qilib yurganligini, bu inson fitratida bor bo'lgan narsa bu. Undan ko'ra halol pokiza qilib olib, halol bo'lib yashab, uni undan farzandli bo'lib ularni tarbiyalab, yoki yetimlari bo'lsa ularga o'zi bir ega chiqib qarab maqsa, qanchalik katta baraka bo'ladi, qancha matonatli ish bo'ladi. Shuning uchun ayollar agar bu narsada sabr qilib turib bera olsa, juda katta bir matonatli narsa. Vallohu a'lam.